Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat uskan nashatli obunachilar. Mana bugun 30-oktyabr hafta kuniga, bugun shanba. Bugungi video roligimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilda oldagi o'sha mashhur optimchi, arzonchi, shoh optimchini xonadonidamiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga birinchi partiyamizga mana shu bo'g'oz sovg'alarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Keyin ikkinchi partiyamizga xo'p, ikki tish qo'chqorlarimiz bor, boqma. Ukaxon, assalomu alaykum. Sizlar joyda. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyapti uka. Rahmat aka. Siz yumisiz? Zo'r aka. Xo'p, so'lug'larda hisora kashdan mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Ichida bir dona sarig'i ham bor aka. Bir dona Edilbaydan bor ha aka. Qani? Jonavorlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, videolarimizga bitta-bitta like bosib qo'yasizlar, bizdan yiroqlashmanglar. Ha aka. Qo'y qilib ko'paytirib olaman degan aka-ukalarimizga qo'ylarimiz o'ta noyoblari mana. Nechi tish bu? 4-chi tish endi o'tdi aka. İkinci qorong endi bo'g'oz qo'ylar aka. İbrahim shot bundasini o'lchab berib bo'yib bastilar. Hurmatli obunachilar, mana so'lug'lar ko'ringlar. Kashdan 100% kashdanlar. Dog'olasa dasturga qo'ylar, ashi zo'r qo'ylar, boqqondan baraka topadi. Xudo xolasi. Et boshlari ham joyida ekan. Hammasi yem yeb turgan qo'ylar aka. 85 plus ekan aka. Bo'yini ko'ringchi. 80 plus. 80 plus aka. Hala shunaqa aka. Dog'olasi. Bular qayerdan kelgan? Bular aka. Qanaqadan keldi? Jalloboddan keldi bular aka. Qirg'iziston Jalloboddan. Ofshi soni nechta batta? Batta ofshi soni aka 12 dona aka. Aha. Dog'olasa yebishlari aka, sinab oldi aka. Ya, sonlar joyida, garantiyalari berilgan. Garantiyasi bor, 15 kun 20 kun garantiyasi bor aka. Faqat yeb ichishiga. Yeb ichishi ya. Aha. Joniga garantiya berilmaydi aka. Joniga garantiya berilmaydi. Xo'p. Lozaga qo'ylar hammas yaqin bo'g'oz aka, hali bir hafta chidarli kechkisi yo'q aka. Xonalari ham osilib qopti bular. Oy, so'rayapsan, qo'ylar hammas qorinlangan qo'ylar, jonavorlar. Xudo xolasa. U ana zina yashib ketib qolishdi. Tepada jo bo'lacha ko'rinar ekanmi? Ha. Qarang, yalta to'lanishini qarang bular, jonavorlarni. Toza yaltiroq qo'ylar. Endi hamma narsa bularni narxida-da, uka. Ha, narxida to'g'ri aka. Xudo xolasa, chiroyli qilib obunachilarimizga nechta dedingiz sonini? Hatto 12 dona aka. 12 dona. Shaqa yuraversin. Ha, vaqt o'tkazib olinglarda. Qo'ylar yaxshilab video yo'q bering aka. Xudo xolasa, qo'ylar zo'r qo'ylar aka. Ularning ichida 75ligi ham yo'q ekanda. Yo'q, yo'q, hammasi bir xilda aka, xudo xolasa. Hammasi 80 plus, mana hurmatli obunachilar. 80 dan baland u aka, 80 plus. Ha, kichkina narsa bas. O'sha yaxshi kattani ham tortib. Kattani narsa. Voy jonavor. Yeplab bo'lmayapti-ku aka. Bu butib ketyapti-yu bu. Ular mashina ushlab turishini. Mashina ham bitta o'lchab bering. Ana aka. Tishini ko'rsatingchi. 6 tishmi bu? 4 tish aka. 4 tish. 6 yashar qo'y aka, ushlab tuqqan bo'ladi aka. Bu 4 tish, hammasi 2 yashar, ikkinchi qoringa bo'g'oz aka, 4 yashar qo'ylar. Hoppa, qani 85 plus ekan bu ham. 90 ga boryapti bu, qarang. Bo'yini ko'ringchi, pisvopdi. 85mi nima? 85 ekan. 85 plus ekan. Inshaalloh. O'ta go'zal. Qo'ylar ko'rasiz aka, dog'olasi zo'r qo'ylar. Endi bularni narxini aytingki, obunachilarimiz ko'p kutirmanglar. Ana ikki tish qo'chqorlaringizni ham ko'rsataylik. 32 dan ham qimmat bo'lib ketadimi aka, yo bo'laveradimi? 32 dan qimmat bo'lib ketadi-da bularga. Sal kelishtirib, haligi yopishtirib, chiroyli qilib aytingki. Qo'lingizda turgan aka. Atrofni ham ko'ryapsiz-ku? Atrof ko'ryapmiz aka. Ha. 32 3 million bas aka. Ha. 29 dan qilib beraman aka, shu 12 dan olganga aka. Ha. Samarqandgacha dastavkasi bepul aka. Dastavkasini qilib berasiz. Ha, sizlarga 900 ming optimga narx aytyapsiz. 900 ming nali donaga aka. Aha. Chepcha kelishinglar aka, tanlab olsa aka. Musofirlar bor bas. Musofirlar telefon qilsa gap yo'q, bonuslar yana o'tib beraman aka. Optimga bo'lsa aka. Yana o'tib. Musofirlar telefon qilsa o'tib beraman aka. Yana ozgina o'tib bermaysizmi yo o'zlari bilan? Aka, o'zi zo'rdan aytdi. O'zi to'g'rimi aka? 3200 ming shunday qo'yishyapti aka. 29 dan aka, mana qo'ylar zo'rroq aka, nomeradin aka faqat. Xullasi aka. Yashang, tanjonim. 29 ming da mana aka. Keyin obunachilarimiz telefon qilsa, xudo xolasa kelishtirib qilib berasiz. Ha, kelishtirib qilib beramiz aka. Telegram bor ushbu nomerda, hurmatli obunachilar, savollariga mana Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor aka. WhatsApp ham bor-a? WhatsApp ham bor aka. Dog'lasi qo'ylar vashi zo'r qo'ylar aka. Oyog'idan baraka topadi aka. Ash dekabrgacha dekabrgacha tug'adi, xudo xolasa. Bo'ladi, xudo xolasa. Ha, juda endi bilmadim, bitta ikkita egzersiz bo'lib qolishi mumkin aka. Aha. Aga baxtading? Ha. Aga baxta endi, xudo xolasa. 12 ta qo'y 24 ta. Bu obunachilar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Endi biz sizlarga chekka borib, chekka. Yo, yana ikkita sog'lig'imiz bor aka. Bor, o'sha yerda. Qiziqqan odamlar, ha. Bo'ldi, olib chiqing, o'masa ularni ham bitta ko'rsatib beraylik, keyin narigilarni ko'rsatamiz.
Hurmatli obunachilar, mana endi shoh ukamizni 2 dona o'ta ham noyob, sifati o'ta toza, yuqori ishonchli 2 dona soliq qo'yib bor ekan. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz aka, bular faqat qiziqqan odamlarga sotiladi aka. Bu sotilishi ham shart emas bu qo'ydik. Yo, unaqa men, uni to'q bozor qilmayman. Ular bir xil yillar kamtar yozadi aka, buni pulga mol beradi deb aka. Moldan kuchli deb qo'ylar aka. Qani sekin quloqlar ko'ryapsiz aka, quloqlar vashshi uzun. Mashalloh. Bo'ylari necha atrofida endi? Bo'ylar aka o'lchab beramiz aka, uzunligini o'lchab beramiz. Ushalamizmi? Zakasga kelgan aka, o'zi bu soloqlar aka. Mashalloh, o'ta noyobidan aka. Yuki ham bordir bir 80 plus. 100 ta bassa deyoring aka, 100 kilo deyoring. Ajoyib, 100 ga bormasa kerak. Ichi yemaysa shunaqada aka qo'ylar. Qani ushlashni imkoni bo'lsa ushlanglar, bo'ylarni o'lchab ko'rsataylik obuna. Ana. Mashalloh. Yoshi ham yoshda bu donog'onlarni. Qani? Quyoshga olib chiqing. Mashalloh. Kashdan. Hurmatli obunachilar. Qo'chqorga dam beradi aka, anchamcha qo'chqorga aka. Mashalloh. Kallani qarang aka. Qayerdan topib keldingiz bu qo'ylarni aka? Bular aka Bishkekdan kelgan bular aka. Qani o'lchanchi aka? 90 plus aka. Bo'yini ko'ringchi aka. 85 plus aka. Buni ham bitta o'lchab ko'ring aka. Hozir quloqlarini ko'rsatib beramiz. Quloqlarini ham ko'rsatdim. 85 plus 90 ga boryapti aka. 87 38 85 aka. Quloqlarini o'lchab beray. Quloqlarini qaranglar, hurmatli obunachilar. Bo'g'ozda bular aka u ham. Dolasa qochgan aka, qo'chqorlik ichida yurganlar ekan aka. 100% men garantiya deya olmayman to'g'risi aka. 17 chiqyapti. Nariga nima o'lchaysiz? 21 22. Endi o'g'alang aka. Qani, oshini ko'rsatingchi. Qo'qchilar obunachilar aka. 2 tishdan 4 tishga o'tyapti aka. 3 yosh bo'pti. 2-chi qoringa endi bo'g'oz qo'ylar aka. Bu 4 tish bo'pti-da bu. To'lgan yo'q. Ha, yoriyapti. Bir xil aka yosh ikkovini. Ikkovini. Qo'ya endi aka, olishmasa ham bitta lak turib peshsa bo'ldi aka. Gap yo'q. O'ta noyobidan mana hurmatli obunachilar. Haqiqiy ishqvozlariga mo qarang, bu salqinda ham to'lanib turishini qarang jonivor. Buni familiyasini ayting endi uka. Aka, buni to'g'risi hali birodarlar aytib beraman aka. Bo'ldi, gap yo'q. Hali 1.5 ming dollar, 2 ming dollar bas aka. Hop. 600 dollardan qilib beraman aka, o'g'il aka, 1200 ga aka. 600 dollardan aka. 600 dollardan aka. Bo'ladi. Aka, qo'ylar o'ta ham zo'r aka. Qo'y haqiqatda o'ta go'zal. Hali to'g'risi aka, 1000 dollardan bering aka. Oyan telefonga kelishamiz demayapman aka. Qo'ylar lekin arziydi 600 dollarga aka. Bo'lishi 600 dollar. Aka, telefon olish olsin, jitcha picha yo'li bor aka. Barakasiga. Barakasiga maylaga, ichim aka sotmagan aka. Gap yo'q, yashin. O'tib beramiz aka. Hurmatli obunachilar, endi sizlarga o'sha 2 tish qo'chqorlarni ko'rsatamiz. Ha, 2 tish qo'chqorlarni. Unga telefon qilaverasizlar, mana. Telefon qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Haqiqiy ishqvozlariga aloqaga chiqaverasizlar. Quloqlarini qarang, kallalarini aka. Mashalloh. Hurmatli obunachilar, mana va nihoyat mana shu qo'chqorlarimizni sizlarga video obzor qilib o'tib ketamiz. Xo'p, ofshi soni 20 dona. Qo'chqorlar xudolasa aka, nomeradinglar aka, aka toza edilbay qo'chqorlar aka, edilbay arashanlar aka. Yashang. Hurmatli obunachilar, hammasi 2 tish. Faqat faqat boqiladi xolos. Ana kallani qarang aka. To'sing oldin ibratini. Jonovor. Qani tishlarini ochib beringchi bitta obunachilarimizga. Mana aka, hammasi 2 yosh. 2 yosh. Qo'zsi bo'lsa qolaveradi aka. Bonus aka, obunachilar hammasi tishimizgan aka. Qo'zi bas, qo'chqorlarimiz keldi mana. Xo'p. Tumorlari ham bor ekan. Bularcha bulaycha. Bular nima? Bular aka. Xudolasa aka zo'r narsalar. Bitta obunachilarimiz shunday olib qo'yadi. Bular o'rtacha jivoy bo'lsa necha kilo? 65 kilo, 70 kilo aka. 65, 70 kilo oralig'i. Toshlarni qarang aka, qo'ydi. Jonu. Uzunliklari ham qaranglar. Rosa o'sib bo'lganda endi bu qo'ylar, ha? Faqat semirish kerak. O'sadi aka, yana o'sadi bular. Endi 2 yasharga o'tdi aka. Jonovorlar. Yeyish ichishlari sonlari joyida aka. Hamma yog'i zo'r aka, qo'y sinab oldi, yeb ichishlari zo'r xudo xolasa. Ashu 20 tani optim deb bitta bahosini bitta bang'latingchi uka. Qo'lingizga turing aka. Bomba naqa bo'lsin aka. Bomba qilingchi. 31 dan ketdi mana aka. 3.5 milliondan emas aka. 31 dan. 31 dan ketdi aka, 20 tasi. Musofir deylarga bitta bomba qilingchi yana. 3 milliondan ketdi mana aka, musofirdan telefon qilasiz aka. Tanjoni sog' bo'l. 20 tasi bir joyga bo'lsa. 10 tasini olamiz aka, 32 dan aka. Endi ichidan tanlab olaman desachi, katta kattasidan. 10 ta tanlab olsak aka, ichidan 3 million 200 mingdan aka. 32 dan. Ha, 10 ta o'yib chiqarib bering desak aka,
2900 milyon aka. Aha. 300 milyon aka 300 milyon baqa aka mana. Keling uka, osha aytilgan narxlardan yana 50-50 dan o'tib bering. 2950 dan optimga qo'yib yuboring. Bo'ldi aka, sizning hurmatingizdan ekan aka. Yashang. Tortishmadim aka. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqonlar, xudo xolasa, sifatlari zo'r. Faqat yemlash kerak xolos jonivorlar. 3 oylik, 4 oylik bolalar bo'lgan xolos xudo xolasa. 6 oy, 7 oylik qo'chqonlar nega 3 million qo'yishyapti aka mana? 2 tish. Hammasi 2 yashar aka, aytyapman. Ushga ham qo'yim mana, osvaraman tishini aka. Qani? Yaxshi. Mana. Agiyapti. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Chiroyli qilib kelishtirib beringlar. Zo'r narx bo'ldi aka. Qo'lsan narx bo'lib ketdi. Hammaga omad, tavsiya qilib qolaman, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.